Ha, dadajon, siz kelyapsizmi? Va alaykum assalom, kelyapman. Doktor nima dedi? Doktor deydiganini dedi. Tamom bo'ppan man. Nima bo'pti sizga? Mana shuncha tinchlantiruvchi dori yozib berdi menga. Quloqlarim 70-80 yilda eshitish kerak bo'lgan gap so'zlarni eshitib bo'pti. Miyam shuncha ma'lumotni qabul qilib bo'pti. Mana shuncha tinchlantiruvchi dori yozib berdi. Voy, buncha, buni necha mahal icharkansiz? Buni man emas, san icharkansan. Nimaga men icharkanman? Chunki menga tinchlik kerak ekan. Yo'q, ey. Ha, To'xtang. ha. Erkak doktorga bordingizmi yo ayolgami? Endi buni nima daxli bor? Sizdan ayollarni atir hidi kelyaptimi? Yo Xudoyim, san qanaqa mavjudotsan? Ее харизма меня бесит. Видишь, что так больше в голову не лезет.